Assalomu alaykum, hurmatli kursimiz ishtirokchilari. Bugungi 3-chi mavzuimiz o'quv mashg'ulotlarini texnologik xaritalari va faoliyat mazmunidagi ilovalarni ishlab chiqish deb nomlangan bo'lib, mazkur mavzuni quyidagi rejalar asosida ko'rib chiqamiz. Nazariy o'quv mashg'ulotining texnologik xaritasi va uni ishlab chiqish bosqichlari. O'quv amaliyoti mashg'ulotining texnologik xaritasi va uni ishlab chiqish bosqichlari. Nazariy o'quv mashg'ulotining texnologik xaritasi va uni ishlab chiqish bosqichlari. O'quv mashg'ulotlari texnologik xaritasining maqsadi, texnologik xaritaning tuzilishi va ishlab chiqilishini o'quv mashg'ulotlarga tayyorgarlik ko'rishda o'qituvchi faoliyatini boshqarish uchun asos sifatida xizmat qiladi. Shuningdek, o'qituvchilarda texnologik xaritani ishlab chiqish tartibi bo'yicha bilim, ko'nikma, malaka va kompetensiyalarni shakllantiradi. O'quv mashg'ulotlari texnologik xaritasining vazifalari: mashg'ulotlarni rejalashtirish va maksimal ta'lim natijasiga erishish o'quv faoliyatini samarali boshqarishga yordam beradigan tashkiliy vosita. Ma'lum bir o'quv fanini o'rganishni tizimlashtirish, ta'lim oluvchilar o'rtasida asosiy umumiy va kasbiy kompetensiyalarni shakllantirish va rivojlantirishda yagona didaktik asoslangan ketma-ketligining bir qismini ifodalaydi. Nazariy o'quv mashg'ulotining texnologik xaritasi 3 bosqichdan tashkil topgan bo'lib, barcha bosqichlarda o'qituvchi va ta'lim oluvchining faoliyat mazmuni beriladi. Bosqichlar bo'yicha vaqt me'yori mustaqil belgilab olinadi va rasmiylashtiriladi. Birinchisi o'quv mashg'ulotiga kirish bosqichi 5-10 daqiqa. Bu bosqichda o'qituvchining faoliyati, o'quvchilarning mashg'ulotga tayyorgarligi hamda guruh davomatini nazoratga olishdan iborat bo'ladi. Ta'lim oluvchilar bu bosqichda o'quv mashg'ulotiga tayyorlanadilar. Ikkinchisi asosiy bosqich 60-70 daqiqa. Tayanch bilimlarni faollashtirish. O'qituvchi uyga berilgan vazifani nazorat qilish orqali o'quvchilarning tayanch bilimlarini faollashtiradi. O'tilgan mavzu yuzasidan savollar beradi va baholaydi. O'quvchilar esa uy vazifasini taqdim etadilar, savollarga javob beradilar. Maqsad va vazifani belgilash. Bunda o'quv mashg'uloti nomi yoziladi. Ma'ruza bayonida va nazariy o'quv mashg'ulotining o'qitish texnologiyasi modelida keltirilgan mashg'ulot rejasi bilan bir xil bo'lishi kerak. O'qituvchi fan, modul mavzulardan kelib chiqib, belgilangan maqsad va o'qitish natijalarini bayoni bilan tanishtiradi. Mustaqil ishlash uchun adabiyotlar va internet manbalarini keltiradi. Taqvim mavzular rejasidagi mavzu va o'quvchilarning bilim va ko'nikmalarini baholash mezonlarini ishlab chiqish bilan tanishtiradi. Ta'lim oluvchining vazifasi esa mavzu nomi va rejasini yozib olish, adabiyot hamda internet manbalari, baholash mezoni va ko'rsatkichlari bilan tanishishdan iboratdir. Ta'lim oluvchilar bilimini faollashtirish. Ta'lim oluvchilar bilimlarini turli ta'lim metodlari va ta'limiy o'yinlar orqali faollashtiriladi. Bunda har bir ta'lim metodi va ta'limiy o'yinlar alohida o'tilayotgan mavzu uchun tanlanadi. O'quvchilarning faoliyati savollarga javob berish, topshiriqlarni bajarishdan iborat bo'ladi. Yangi o'quv materiali bayoni. Nazariy o'quv mashg'uloti rejasi asosida o'qitish jarayonini tashkil etish bo'yicha harakatlar tartibini bayon etadi. Mavzu bayonida tushunchalar, slaydlar, PowerPointda mavzuga oid ilovalar ishlab chiqiladi. Yangi o'quv materialini mustahkamlash. O'tilayotgan mavzuni mustahkamlash uchun o'quv faoliyatini tashkil etish tartibini jamoaviy, guruhli, juftlikda va yakka tartibda aniq belgilab oladi. Bu yerda ham nazariy mashg'ulotning o'qitish texnologiyasi modeli bilan bir xil bo'lishi mumkin. Masalan, darsni mustahkamlash uchun savollar beradi va bu albatta ilovada ko'rsatilishi lozim. Jarayon kichik guruhlarda davom ettirilishini ma'lum qiladi va kichik guruhga bo'ladi. Kichik guruhlarda ishlash qoidasi bilan tanishtiradi hamda uni ilovada ko'rsatadi. Har bir guruhga topshiriq beradi, baholash mezoni va ishni bajarish yo'riqnomasi bilan tanishtiradi. Guruhlarda ishlashni boshlashga ruxsat beradi. Bajarish jarayonini kuzatadi va maslahatlar beradi. Ishga ajratilgan vaqt tugaganini ma'lum qilib, guruhlar taqdimotini tashkil etadi. Guruhlar bir-birlarini baholaydilar va o'qituvchi javoblarni to'ldiradi hamda qisqa xulosalar qiladi. Ta'lim oluvchilar faoliyatlari esa kichik guruhlarga bo'linish, kichik guruhlar qoidasi bilan tanishish, o'z topshiriq varaqlari bo'yicha faoliyatni boshlashdan iboratdir. Ish oxiriga yetgach, har bir guruh sardori chiqib, guruh ishlarini taqdim qiladi. Barcha guruhlar taqdimotni amalga oshirgandan so'ng, guruhlar ish natijalarini o'zaro baholaydilar. Ma'lumotlarni daftarga qayd etadilar. Uchinchisi yakuniy bosqich 5-10 daqiqa. O'qituvchi 3-chi bosqichda dars yakuni bo'yicha faol ishtirok etgan o'quvchilarni baholaydi va keyingi mashg'ulot yuzasidan yo'riqnoma beradi.
O'quvchilar esa baholari bilan tanishadilar va uyga berilgan vazifani yozib oladilar. Ushbu ketma-ketlikda nazariy fanning o'quv mashg'uloti texnologik xaritasini ishlab chiqiladi. Namuna uchun nazariy o'quv mashg'ulotining texnologik xaritasi taqdim etiladi. O'quv amaliyoti mashg'ulotining texnologik xaritasi va uni ishlab chiqish bosqichlari. O'quv amaliyoti mashg'ulotining texnologik xaritasi ham 3 bosqichdan iborat bo'ladi. 1-chi bosqich o'quv mashg'ulotiga kirish. Ushbu bosqichda o'qituvchining vazifalari, ta'lim oluvchilarning davomatini tekshirish, mashg'ulotga tayyorligini nazorat qilish, amaliy mashg'ulotning nomi, rejasi, maqsadi va kutilayotgan natijalar bilan tanishtirish, amaliy mashg'ulotning baholash mezonlari bilan tanishtirish, shuningdek, xavfsizlik texnikasi qoidalariga amal qilishni eslatishdan iborat bo'ladi. Ta'lim oluvchilar esa mashg'ulotga tayyorgarlik ko'radilar, ya'ni amaliyotga xavfsizlik texnikasi, sanitariya va gigiyena talablariga rioya qilgan holda maxsus kiyimda keladilar. Xavfsizlik texnikasi jurnaliga imzo qo'yadilar va o'qituvchi tomonidan berilgan ma'lumotlarni tinglaydilar. 2-chi bosqich. Asosiy qismda o'qituvchining faoliyati quyidagicha taqsimlanadi. O'qituvchi ta'lim oluvchilarni kirish yo'riqnomasi bilan tanishtiradi va buning uchun 40-50 daqiqa vaqt ajratish nazarda tutadi. O'qituvchi tezkor so'rov, savol-javob, aqliy hujum orqali o'quvchilar bilimlarini faollashtiradi. Yangi o'quv materiali bayoni. O'qituvchi yangi o'quv materiallari bayonida o'quv amaliyoti mavzusi bo'yicha umumiy ma'lumotlar beradi va ish jarayonini tushuntiradi. Joriy yo'riqnoma, ya'ni yangi o'quv materiali bo'yicha amaliy mashq bajarishni tushuntiradi va bu faoliyat uchun 125-135 daqiqa vaqt ajratish nazarda tutiladi. Ta'lim oluvchilarni ish joylariga taqsimlab, amaliy ish yuzasidan yo'riqli texnologik xarita hamda mustaqil ish bajarish uchun xom ashyo tarqatadi va ko'rsatmalar beradi. Ta'lim oluvchilar tomonidan mustaqil ishlarni bajarishni nazorat qilib boradi va ish jarayonida o'quvchilar tomonidan yo'l qo'yilgan xatolarni ko'rsatadi. Yakuniy yo'riqnoma bilan tanishtiradi va buning uchun 10-15 daqiqa vaqt ajratish nazarda tutiladi. Mashg'ulot tugagandan so'ng ish joylarini talab darajasiga keltiradi va o'quvchilar tomonidan tayyorlangan mahsulotlarni qabul qilib oladi. Ta'lim oluvchilar bu bosqichda savollarga javob beradilar, tinglaydilar, chizadilar va yozib oladilar. O'z ish joylarida turadilar. Mashg'ulot rahbari ko'rsatmalari va yo'riqli texnologik xaritaga rioya qilgan holda bajaradilar. O'qituvchi tomonidan ko'rsatilgan xatolarni to'g'irlaydilar. Foydalanilgan jihozlarni mashg'ulot rahbariga topshiradilar va ish joyini tozalaydilar. 3-chisi yakuniy bosqich. Bu bosqichda o'qituvchi o'quvchilarni amaliy mashg'ulot bo'yicha baholarni e'lon qiladi. Kelgusi kasbiy faoliyatlarda amaliyotda bajargan ishlarning ahamiyati va muhimligini tushuntirib o'tadi. Kelgusi mashg'ulot mavzusi bilan tanishtiradi va uyga vazifa beradi. Ta'lim oluvchilar tinglaydilar va topshiriqni yozib oladilar. O'quv amaliyoti fan modulining mavzusi, o'quv mashg'uloti texnologik xaritasi ishlab chiqiladi. Namuna uchun o'quv amaliyoti mashg'ulotining texnologik xaritasi taqdim etiladi. O'quv mashg'uloti texnologik xaritalari va uni ishlab chiqish mavzusi bo'yicha amaliy topshiriqlar. Ixtiyoriy tanlangan gumanitar, umumkasbiy, maxsus fan modul mavzusi asosida texnologik xarita ishlab chiqish. O'quv amaliyoti fani moduli mavzusi asosida texnologik xarita ishlab chiqish. O'tirgan mavzular yuzasidan berilgan amaliy topshiriqlarga mas'uliyat bilan yondoshib, samarali natija ko'rsatishingizga umid qilamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.